Assalomu alaykum yurtdoshlar, vatandoshlar, qadrdonlar, dindoshlar. Bugungi mavzumiz asosan hazm tizimi kasalliklari va uni oldini olish va hazm tizimidagi kasalliklarda qanday davolash va hazm tizimidagi kasalliklar nima sabablardan kelib chiqadi, profilaktikasi qanday bo'ladi, davolash qanday bo'ladi, uni reabilitatsiya qanday bo'ladi, u nima kasalliklar kiradi va qanday oldini olamiz va nima bilan davolaymiz. Davolaydigan usullar, davolaydigan dori-darmonlar juda ko'p. Ikkita yo'l bor. Ulardan bittasi konservativ davolash usuli, bittasi xirurg davolash usuli. Yana bittasi dori, ukol dorilar bilan davolash usuli. Yana bittasi nima? Tabiiy giyohlar bilan davolash usuli. Usullar ko'p. Endi u o'zimizni ixtiyorimiz, xohishimizga qarab davolanamiz. Operatsiya zaruriyat bo'lib qolgan vaqtlarda, masalan, nima bo'lishi mumkin? Xirurgik yo'llarda shoshilinch holatlarda oshqozon, 12 barmoq, ichak yara kasalliklarida yaram yorilishi bo'lishi mumkin. Masalan, shoshilinch holatlarda, masalan, hazm tizimidagi kasallar, ko'richak, appenditsit deydi, ko'richak shoshilinch holatlarda bo'ladigan ishlar. Ichaklarda tutilib qolishi, masalan, grijalar, gemoroylar degan gaplar, keyin o't xaltasidagi toshlar, pristup beradigan, sizga bir xuruj beradigan vaqtlarda albatta xirurgga borib murojaat qilish kerak va davolanish kerak. Agar operatsiyaga absolyut pokazani, faqat operatsiya yo'li bilan davolash zarur degan paytda shu xirurg shifokorlarimizga albatta murojaat qilish kerak. Endi konservativ davolashni o'zingiz ixtiyoringizga qarab turib, xoling gastroenterologlarimiz bilan maslahat qilgan ravishda zamonaviy ximiyaviy tabletkalar, ukollar bilan albatta o'sha xoling statsionar sharoitida, shifoxonada deyilgan gap bu, xoling uy sharoitida albatta gastroenterologni tavsiyasi bilan. Xo'p, endi yana boshqa usuli qanday desangiz, bunga shifokorning nazorati ham shart emas, maslahati ham juda muhim emas. Bu qanaqa usul deb aytadigan bo'lsangiz, bu usul xalq tabobati, tabiiy usul. Tabiiy usulda ham hazm tizim kasalliklarini davolasa bo'ladigan juda ko'p jamlangan tajribalardan o'tgan ko'p uzoq yillar, 100 yillar, 1000 yillarda tajribalardan o'tgan tabiblar, tabobat, xalq tabobati bu eski usul emas, bu qadimgi usul, lekin hozir zamonaviylashib ketdik. Xirurgik yo'l bilan davolanadigan hazm tizimidagi kasalliklarni mana atib o'tdik. Oshqozon, 12 barmoq, ichak yara kasalliklari yorilib ketsa, boshqa bir konservativ yo'l bilan, tabobat yo'li bilan davolab bo'lmaydigan holatlar, ekstrenni shoshilinch holatlarda albatta xirurglarga murojaat qilamiz. Shoshilinch holatda shoshilinchga boramiz, bu ishlarni qilamiz. Konservativ yo'li degani shu dori-darmonlar bilan deyiladi. Buni ixtiyor qilsangiz, eng zamonaviy ukol dorilar bilan davolaning. Ixtiyor qilsangiz xalq tabobati bilan albatta. Xo'p, xalq tabobati foyda qiladimi degan so'zga albatta foyda qiladi. Chunki endi taraqqiy etib ketdik, rivojlanib ketdik. Bu ukol dorilarimiz zamonaviy usullar bilan davolash, kimyoviy dori-ukollar bilan davolash uzoqqa borganimiz yo'q. Uzog'i bilan 100 yil bo'ldi xolos. Lekin insoniyat bu tabobat yaratilganiga qancha bo'ldi? Yer yuzi yaratildi, inson yaratildi. Shundan beri shu vaqtgacha xalq tabobati tabiiy giyohlardan davolanib kelganmiz. Shuning uchun bu aslida bu eskicha usul yo qoloq usuli deydigan gaplar bu gap sal noto'g'ri va xomroq gaplar. O'sha kasalligingizni albatta shoshilinch ravishdan tashqari shoshilinch holatlar, xirurgik holatlar, travmatologiya holatlari bu gaplardan mustasno deb aytayapman. Konservativ davolash deganda xohlang ukol dori bilan davolaning, xohlang xalq tabobati tabiiy bilan davolaning.
nimani davo hazm tizimidagi kasalliklar nimalar va qanday davolaymiz degan gaplarga xalq tabobatiga keladigan bo'lsak, endi xalq tabobati ming yillar davomida kelayotgan nimalar ham albatta mana og'iz bo'shlig'i o'zi hazm tizimi qayerdan boshlanadi va qayerda tugaydi degan savol bersangiz, albatta hazm tizimi bu shu og'iz bo'shlig'imizdan boshlanib va chiqaruv a'zomizgacha hazm tizimiga kiradi. Bu a'zolarga qaysilar? Og'iz bo'shlig'imiz, og'iz bo'shlig'imizda mexanik ravishda chaynaymiz, tishlar maydalaydi, so'lak bezlari eritadi. Keyin u yegan luqmamiz qizil o'ngach orqali oshqozonga tushadi. Oshqozonda yana o'zini xlorid kislotalari bilan erib, ovqat yana 12 barmoq ichakka o'tadi. U yerda yana o't yo'lidan chiqadigan safro u eritadi, oshqozon osti bezingizdan chiqadigan fermentlar, insulinlar bular eritadi va 12 barmoq ichakka yegan ovqatimiz o'tgandan keyin u ingichka ichakka o'tadi. Ingichka ichakka o'tgandan keyin ingichka ichagimiz ham sog'lom bo'lsa, men hozir sog'lom holatni gapiryapman. Me'yoriy sog'lom fiziologik sog'lom jarayonda aytayapman men. Endi bunga hozir shu a'zolarda qanday kamchiliklar, kasalliklar kelib chiqadi, uni ham aytamanda va unga xalq tabobatida tabiiy usullar bilan nima bilan davolanish kerak, buni ham aytib o'taman. Xo'p. Yegan luqmamiz oshqozondan 12 barmoq ichakka o'tdi, safro oshqozon osti bezi fermentlari bilan eridi. Erigandan keyin kislotada bular, kislotalar me'yor darajasida eritish kerak. Erigandan keyin ingichka ichagimizga o'tadi. Ingichka ichagimizda albatta so'riladi. Qayerimizga so'riladi? Albatta qonga so'riladi. Nimalar so'riladi? Jamiki oziq-ovqatimizdagi bor elementlar, vitaminlar hammasi qonga so'riladi. Qonga so'rilgandan keyin ingichka ichakda qonga o'tib qon taqsimot qiladi. Qon hamma a'zoga borib, oqsil kerakmi senga? Senga qaysi vitamin kerak deb hamma a'zolarimizga bu qon borib, ichakda so'rilgan biz yegan ovqatimizni quvvatini, fermentlarimizni, vitaminlarimizni borib a'zolarimizga taqsimot qiladi. Endi yo'g'on ichakka o'tadi. Yo'g'on ichakda o'tishda ko'r ichak deymiz. Sigmasimon ichak, undan keyin chiqaruv, anal chiqaruv a'zomiz bor. Shunda o'zi yo'g'on ichakka o'tganda o'zi ingichka ichakda hamma keraklik quvvatlar so'rilib qonga, keyin yo'g'on ichakka axlat holatida o'tib, yo'g'on ichakdan keyin chiqaruv a'zomiz bilan chiqib ketadi. Bu hazm tizimi deyiladi. Bu normal holatda. Endi mana shu holatlardan qaysi a'zomizda kamchilik bo'ladigan bo'lsa, masalan, og'iz bo'shlig'idan boshlaylikda. Og'iz bo'shlig'imizda nima bo'lishi mumkin? Ovqatimizni eritadigan so'lak bezi dedik. So'lak bezimizda muammo bo'lsa, ovqat yaxshi og'iz bo'shlig'ida erish jarayoni sus bo'ladi. Tishlarimizda muammo bo'ladigan bo'lsa, mexanik ravishda ovqatni ezish, chaynash degan gaplar sal sus bo'ladi. Uni orqasidan nima kelib chiqadi? Og'iz bo'shlig'imizda stomatit holatlari bo'ladi. Bu ham kasallik. Qizil o'ngachga o'tdi. Qizil o'ngachda yallig'lanish bor. Buni ezofagit deydi. Yallig'lanishlar, balkim o'sma kasalliklari bordir, balkim haligi qil tomoq degan bir xalq so'zi bor, balkim onkologik kasalliklarni hisobiga torayib qolgandir, yo yallig'lanish nimalarni hisobiga nimadir sabablardan buni ezofagit. Xo'p, qizil o'ngach. Endi qizil o'ngachdan oshqozonga tushdi. Oshqozonga tushgandan keyin mana jarayon uji og'iz bo'shlig'idan buzilish ketyapti. Oshqozonimizga tushgandan keyin nima bor oshqozonimizda? Deyarli ko'p sog'man degan insonda ham albatta nima bo'ladi? Gastritlar bo'ladi. Gastrit shu oshqozonni yallig'lanish nimadir sabablar. Endi etiologiya kelib chiqish sabablarini uni bilamiz ham, bilmasak o'rganamiz, uni aytib ham beramiz. Gastrit, gastritdan keyin nima? Eroziya deydi, mayda yarachalar. Unga ham qaramay yursak nima bo'ladi? O'sha mayda yarachalar katta yaraga aylanadi. Ana sizga endi nima bo'ladi? Oshqozonga tushgan oziqamiz yana oshqozonda yaxshi erimaydi. Biz oshqozonimizdagi holat oshqozonda
tayyor eritib, 12 barmoq ichakda oshqozonda o'zini kislatasi bilan 12 barmoq ichakda safro o't yo'lidan chiqadigan safro oshqozon osti bezidan chiqadigan ferment insulinlar bilan eritib, ingichka ichakka tayyor ovqatni erigan holatda o'tkazib berishimiz kerak. Endi oshqozonda gastrit bor, irraziv gastrit bor, yara bor, 12 barmoq ichakda yara kasalliklari bor. Bularda demak, nima bo'ldi? Oshqozonda ham yaxshi fermentlarga kerakli vitaminlarga ajramadi, yana chala holatda nimaga o'tdi? Ingichka ichakka o'tdi. Endi 12 barmoq ichakda ham yara bor. Endi ingichka ichakka o'tdi. Ingichka ichakda yaxshi yaxshi erimagan oziqamiz ingichka ichakka o'tsa, ingichka ichakda albatta so'rilish jarayoni normal holatda bo'lmaydi. Kerakli vitaminlar so'rilmaydi, chunki yaxshi erigani yo'q. Kerakli elementlar so'rilmagandan keyin nima bo'ladi? A vitaminoz kelib chiqadi, kam qonlik kelib chiqadi, kaheksiya, ozib ketish, hazm muammosi. Endi ingichka ichakka o'tdi. Ingichka ichakda demak nima bo'ldi? Yuqorida bizga tayyor qilib ingichka ichakka yegan oziqamizni tayyor qilib eritib o'tkazib bermadi. Chunki yuqorida biz aytib o'tgan stomatit, ezofagit, gastrit, irraziv gastrit, oshqozondagi 12 barmoq ichidagi yara nimalari bizga to'sqinlik qildi ovqatimizni yaxshi bir erish jarayoniga. Endi ingichka ichakka o'tdi. Agar bu yaxshi erimadi, yaxshi endi ingichka ichak deganga ham muammo keltirib chiqaradi. Enterit, kalit, enterokalit ketdi. Demak nima bo'ldi? Ingichka ichagimizda ham yallig'lanishlar kelib chiqdi. So'rilmadi. So'rilmagandan keyin nima bo'ldi? Demak, quvvatdan ketasiz, immunitetingiz pasayadi, kamqonlik bo'lasiz, yeganingiz o'zingizga singmaydi. Xullas qilib aytganda, bir sodda tilda aytganda, qanchaki bir qozon osh deysizmi, bitta qo'ydi yutib yuborasizmi, ingichka ichakda so'rilmasa uni foydasi yo'q. Siz har narsa yaxshi yeyman, lekin quvvatim past, immunitetim past, kamqonligim bor, holdan toyib qolyapman. Demak, yeganingiz o'zingizga singmayaptida. Nima uchun? Buni jarayonlar, kasalliklar tufayli mana shu so'rilish muammolari kelib chiqyapti. Xo'p, ingichka ichakdan endi so'rilish jarayoni yaxshi bo'lmadi. U nimaga aylandi endi? Yegan narsamiz yaxshi erimadi, yaxshi so'rilmadi. Nimaga aylandi? Axlatga aylanadi albatta. Yo'g'on ichakka o'tdi. Yo'g'on ichakdan qiynalib, nima bo'ladi? Qabziyat bo'lamiz, ich qotishlar. Zarda bo'lamiz, jig'ildonimiz qaynaydi, yaxshi yegan oziqamiz yaxshi bir erimagandan keyin, so'rilmagandan keyin yo'g'on ichakda sekin-sekin chala erigan, chala so'rilgan oziqalarimiz ayniydi, achiydi, axlatimiz bir sutkadan keyin u yegan oziqamiz o'zimizga zaharga aylanadi. Keyin mana bu ichaklarda qabziyat kelib chiqadi. Buni ingichka ichaklarda qolib ketgan oziqalarimiz yaxshi so'rilmagan nimalarimiz achishga o'tadi. Achigandan keyin nima bo'ladi? Uning toksinlari to'g'ri ingichka ichak faqat vitaminni o'zini so'rmaydi. Mana achigan ovqatni toksinlarini ham so'radi. Farqi yo'q-da ularni vazifasi. Nima olib borib bersa shuni nima qiladi? Toksin so'rilib, keyin organizmimda mana terimda qichish bo'ladi deyishadi, yaxshi hazm bo'lmay, ichim qotadi, zarda bo'laman, undan tashqari boshqa qo'shimcha kasalliklarni keltirib chiqaradi. U gapirsiz kasallikni turi juda ko'p kelib chiqadi va yo'g'on ichakda nima bo'ladi? Qabziyat bo'ladi. Qabziyat zaporda ich qotish. Keyin ko'rasiz, ich qotishdan orqasidan gemoroy kelib chiqadi. Mana bir-biriga kasallik ulanib ketaveradi. Mana shu sabablar. Mana bitta biz hozir hazm tizimidagi muammolarni gapirdik. Hali bularni kasalliklarini sanasangiz juda ko'p. Shuning uchun hazm tizimidagi xirurgik holatga darajasiga olib bormaylik. Operatsiya qilmasangiz bo'lmaydi.
yara eskotdi ekan, yaringiz qonayapti ekan, eroziya yaraga o'tibdi, ichak tutilishiga o'tibdi. O'tizda o'tdi dimlarni yurishdi hisobiga, o'tizda tosh bo'pti, oshqozon osti bezizdi dimlarni yurishini hisobiga. Qondagi qand miqdori oshib ketib, saxir bo'psiz degan gaplar. Bu kasallikni gapirsak, bu hazm tizimidan keltirib chiqaradigan kasalliklarni turi juda ko'p. Gapirsak, juda ko'p kasallikni sanab chiqamiz. Lekin bu mana normal hazm tizimidagi pishvarini deydi. Hazm tizimidagi normal holat bilan ozgina bir patologik holatlarni gapirib o'tdik biz. Endi shuning uchun endi tanlov o'zingizda qoladi. Xohlasangiz, xohlamasangiz, agar juda bu staj ko'payib, yaraga aylanib, ichaklar tutilish darajasiga o'tib, yo bir onkologik holatlarga o'tib, o'smalar bo'lib, ichaklarni to'sib qoladigan holat bo'lsa, siz xohlasangiz, xohlamasangiz, absolyut pokazaniy xirurgik yo'l bilan deyiladi. Endi konservativ yo'lda ikkita turi deb aytdik. Xohlasangiz ukol dori bilan davolaning, dori-darmon bilan, xohlasangiz tabiiy yo'llar bilan davolaning. Shu aytilgan stomatit, ezofagit, gastrit, xolitsistit, pankreatit i entrit, kalit hammasiga tabiiy yo'llarda ham bor davo. Tajribalarda ham bor, dunyo insoniyat bino bo'lgandan beri tajribalarda bor, xalq tabobatida bor tabiiy narsalar. Shularni davolasa bo'ladigan tabiiy beozor usullari bor.